Aka to'xtang. O'sha mashhur ikkita ona haqidagi she'rimizni aytib beraylik. Sizgina ham menikini ham. Ha. Butun O'zbekistonlik onalarimiz uchun. Ona tobis qochmasin. Ona tobis qochmasin, dildan orom qocharkan. Uyimizda rayhonlar chanqab suvsiz qolarkan. Ona tobis qochmasin. Ona tobis qochmasin, kapkul menga qolarkan. Bemaza ovqatlarim faqat sizga yoqarkan. Ona tobis qochmasin. Ona tobis qochmasin, menga qiyin bo'larkan. Kir ko'rmagan ko'ylaklarim kirxonada yotarkan. Ona tobis qochmasin. Onajon tobis qochmasin, opam, singlim og'rib qolarkan, ko'zlariga yosh olib yoningizga yotib olarkan. Ona tobis qochmasin. Ona tobis qochmasin, otam soqov bo'larkan. Siqilgandan sigaret ovqat bo'lib o'tarkan. Aka aytishadi-ku, ona bor hayotda yashash boshqacha. Onaning ta'rifi yo'q, mehri boshqacha. Kirsa ham hatto 90, 100 yoshgacha. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Yashaydi onamiz bizlarni o'ylab, tun-u kun Xudodan baxtimiz so'rab. Onasiz qolganlar to'ymaydi yig'lab. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Odamda martaba obro' bo'lsa ham, qo'lidagi millionlab puli bo'lsa ham, yonida otasi hayot bo'lsa, ona bor hayotda yashash boshqacha. Onangiz umriga umr tilaymiz. Bir umr tugamas baxtni so'raymiz. Onasi yo'qlardan uzr so'raymiz. Ona bor hayotda yashash boshqacha.